Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugungi video lavhamizni eshitib hayratda qolishingiz aniq. Ushbu ikki mahsulot tanangizdagi barcha tuzlarni yo'q qiladi. Bu mahsulotlar mayiz va asal. Mayiz va asal eng foydali mahsulot hisoblanadi. Bu ikki mahsulotni qancha iste'mol qilsangiz, shuncha organizm quvvatlanadi, yurak baquvvat bo'ladi va qonda gemoglobin miqdori ortadi. Xo'sh, mayiz va asal yordamida tanani qanday qilib toksinlardan va tuzlardan tozalash mumkin? Bu juda ham oddiy. Organizmni tuzdan tozalash uchun ertalab och qoringa bir hovuch mayiz yeyish kerak. Keyin 2 soat davomida ovqatlanmaslik kerak. 2 soatdan so'ng bemalol ovqatlanishingiz mumkin. Ertasi kuni ham ertalab och qoringa bir osh qoshiq asal yeb, yana 2 soat dam olasiz. 2 soatdan keyin boshqa mahsulotlar iste'mol qilsangiz bo'ladi. Asal va mayizni shu tarzda almashtirib iste'mol qiling. Bir kurs uchun 1 kg asal va 1 kg mayiz kerak bo'ladi. Ushbu mahsulotlar tugaganidan so'ng siz 2-3 oy dam olishingiz mumkin. Agar yana muhtojlik sezsangiz, ushbu retseptni qaytarishingiz mumkin. Bu oddiy retsept hatto bo'g'im og'riqlarida ham shifo bo'ladi. Albatta sinab ko'ring azizlar. Kanalimizni kuzating va doimo sog' salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.